Так. Va nihoyat mana qishloqqa ham yetib keldim. Qiziq, bu yerda nimalar bo'lishi mumkin? Hammaga salom, do'stlar, mening ismim Marko va yangi videoga xush kelibsizlar. Bilasizlarmi, men bugun 13-qishloqqa keldim. Ha, aynan o'sha легендарный qishloqqa va mashinam ham легендарный. Bu yerda hamma narsa легендарный. Так. Yomon emas, yomon emas. Menga yoqyapti. Maraz, nima? Ajoyib. Salom, житель. Salom, salom. Men bu yerda yashab qolmoqchiman. Qayerda uy sotib olsam bo'ladi? Uy sotib olish? Ha, men uy sotib olmoqchiman. Haqiqiy chiroylisidan. Так, bu yerda sabzavotlar sotilar ekan. Yomon emas. O'zing yetishtirasanmi? Ha, o'zim hammasini. Qoyil, menga 16 ta kartoshka ber. Mana, Qancha bo'ladi? 3000 so'm. O, yomon emas, unchalik ham qimmat ham emas ekan. Mana senga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, ko'p berding. Bilaman, bilaman. Yaxshi житель bo'lganing uchun. Men esa uy qidirishga ketdim. Shoshma, men senga yordam berishim mumkin. Yo'q, e. Ha, merni yoniga olib boraymi? Yaxshi uy kelishtirib beradi. Yaxshi bo'lardi lekin. Bo'pti, ketdik unda. Qayerda edi o'rtasidan qishloqni? Ha, hamma merlarning uyi qishloqning o'rtasida bo'lishi kerak. Qoyil, qoyil. Shu yerdami? Ha, shu yerdan. Так, quduq mana va merniki qani? Katta uy. Ustidagi tomi chiroyli qilingan. Mana bumi? Yo'q, boshqasi. Buni ham ichida sharoitlari yomon emas ekan. Sotilmaydimi bu? Yo'q, sotilmaydi. Oh, житель, qo'rqitib yubording. Hozir. Ha, mayli, mayli. Hech qisi yo'q, житель, hech qisi yo'q. Ta, o, mana shumi? Ha, chiroyli tomi. Qoyil. Janob mer, kirishga mumkinmi? Salom. Assalomu alaykum. Va alaykum, keling. Men sizlarning qishloqda yashab qolmoqchiman. Menga yaxshi uy kerak. Bu mehmon bizni oldimizga shahardan kelgan. Janob mer, o'zingiz yaxshi uy berasiz endi. Ha, yaxshi bo'lardi, zo'r uy bersangiz. Xullas, tog' tepasida uy bor. Yo'q, e. Ha, Tog' tepasida? Ja, tog' emas, shunchaki qishloqning eng tepa tarafida. Ha, qaysi uy ekan, a? Bilmasam. Shunchaki кузница, faqatgina qishloq chetida. Yo'q, e. Ha, Shunaqangi joy bormi? Sharoitlari ham zo'r. Ko'rsatasanmi, житель? Albatta, давай, rozi bo'laver. Rozi bo'laveraymi, yaxshimi? Ha, ana shu yerdan to'g'ri ketaversang topasan. To'g'ri. Oppa, rostdan ham qishloqning tepasida joylashgan ekan. Ha, biz tog' deb ataymiz bu hududni. Qoyil, qoyil. Chunki tepalikda, hammani uyidan tepada. Suv bossa ham, ha, to'pig'ingga kelmaydi. Qoyil, qoyil. Ochiqmikan eshik? Ha. O, bu yerda hech kim yashamasa kerak, a? Ha, bir egasi bor edi, lekin u ozgina nima desam ekan, anaqaroq. Anaqaroq? Ha, to'ppoy, to'ppoy дегенерат. Ha, tushunarli. Mayli, bu uyni men sotib olaman. Hozir narxini bilib olamiz, qancha turar ekan. Qimmat bo'lmasa kerak. Ha, janob mer, u uyni sotib olmoqchiman. Qancha bo'ladi? 16 million so'm. 16 million so'm. Ha, сразу kartamga tashlang. Kartangizga, xo'p, mayli, hozir. Так. Bo'ldi, pul o'tdi. Xo'sh, ha, kelibdi. Mayli, endi uy menikimi? Ha, sizniki. Qoyil, shunchaki osonmi hammasi? Ha, oson, kalitni beraman, bo'ldi. Jin ursin, gap bo'lishi mumkin emas. Mayli, unda mana kartangizni oling va kalitni bering. Albatta. Qoyil, siz uy egasisiz. Katta rahmat, janob mer. Bo'ldi, давай, брат, endi siz bizni qishloqda yashaysiz. Qo'shni bo'lamiz. Rahmat, rahmat. Так, shoshma, faqatgina shoshma. Nima? Uyni egasi ahmoq. Men senga aytdim-ku. Xo'sh, ehtiyot bo'l undan. Mayli, uyni egasi ahmoq emas. Do'stlar, menga nima farqi bor? Axir men крутой uyni крутой joyda sotib oldim. Egasi bilan nima ishim bor? Va bu uyni menga sotishdi. Xo'sh. Qani, qani, qani. Так, bu yerda rostdan ham sharoitlar zo'r ekan. Aylanib o'tish mumkin. Faqatgina derazalarni nimaga qoqib tashlashgan? Qiziq. A, katta ehtimol bilan bu yerda hech kim yashamagan bo'lsa kerak. Shuning uchun ham ichkarida o'rgimchak to'rlari bo'lib yotibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu, do'stlar, крутой uy menga yoqdi. Mana shu yerda endi men yashayman va bu qishloqda sarguzashtlarimni boshlab olaman. Так, bu yerda esa bizga kerak narsalar tura qolsin. Xo'sh, mana bu uy menga yoqyapti. Ey, sen meni uyimda nima qilyapsan? Nima? Bu uyni men sotib oldim 16 million so'mga. Nima, bu meniki. E, kaliti ham senda. Yo, shoshma. E, nimaga yopding? Chunki bu men, a, sen aytgan ekanda ahmoq deb. Kimni ahmoq deyapsan? Men senga hozir ko'rsatib qo'yaman. Давай, давай, bor. Jin ursin, do'stlar, житель larni ham нуб lar bo'lar ekanmi? Hayronman, hayronman. Bu uyning egasi nahotki shu bo'lsa, так. Ana bu yerda yana bitta житель turibdi, shundan so'rab kelaylikchi, qayerda sotar ekan mebellar. Hoy, житель. Ha, men sizlarning yangi qo'shningizman. Ha, xush kelibsan. Katta rahmat. Bu yerda mebel sotadigan joy bormi? Yonimizdagi katta uy. Katta uy chapdagimi? Ha. Rahmat. Arzimaydi. Qo'y, do'stlar, qani mebellarni ko'raylikchi, nimalar bor ekan. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum. Так, bu yerda mebellar uncha ko'p emas ekan. Ha, divan va bo'ldi. Gaz plitalar yo'qmi? Yo'q, заказ ga keladi faqat. Заказ ga ha, mayli. Pulni qanday to'layman? Naqd. Naqd. Kartangiz yo'qmi? Meni pulim hammasi kartada faqat. Ha, yo'q. Qoyil, qoyil. A, pensiyangizni qanday olasiz? Naqd olaman. Yo'q, hali ham naqd berishadimi? Berishadi, mahalladan. Ha. Faqatgina naqdga, заказ ga oldindan to'lov. Tushunarli, tushunarli. Undan ko'ra, do'stlar, shaftoli marketdan заказ qilganim ma'qul. Topdingmi? Ha, topdim, lekin menga kerak narsalar yo'q ekan. Janub tarafda yana bir magazin bor, qidirib ko'r. Mana bumi? Ha. Hop, mayli, mayli, qani ko'raylikchi. Nima bor ekan? Okey, katta uylarda narsalar sotishadimi bu yerda? Sabzavotlar bu yerda nima sotar ekan, ko'ramiz. Hoy, Ha, menga instrumentlar kerak edi. Bu yerda bormi? Bor. Qaysidan? Hammasidan. Unda temir лопатка, кирка va bolta. Qoyil, 50 ming bo'ladi. 50 ming? Ha. Ha, mayli, так, qani. Jin ursin, sizdan yana qo'shishimga to'g'ri keladi. Siz karta olasizmi? Yo'q, faqatgina naqd. Ha, mayli, bo'ldi, oldim, rahmat. Ha, kelib turing. Xo'p. Oh, do'stlar, nima uchun bu qishloqda karta olishimiz ekan? Menda, afsuski, naqd pul yo'q-da. Bu yerda bankomat bormi? Yo'q. Oh, qoyil, qoyil. Mayli, житель, senga katta rahmat. Men mana shu yerda yashayman. Qoyil. Ehtiyot bo'lda, egasi yomon. Egasi yomon. Ha, bir tentak boyagi житель bor edi-ku. Ha, tushunarli. Men undan qo'rqmayman. Bor yo'g'i noob bo'lsa, qo'ldan nima ham kelardi. Bo'ldi, endi esa uyda hozir ishni boshlaymiz. Issiqqina kartoshka, do'stlar, mana men bu yerda ozgina bo'lsa ham sharoit qilib oldim uy ichida. Endi esa uxlashga yotaman. Ertalabdan esa boshqatdan ishimizni boshlaymiz va bu yerga bankomat yoki naqd pul qidirib boramiz. Balki mer yordam berar. Uyqum kelib, tushunmadim. Eshikdan kimdir. Hoy, sen bola yomon qilding. Nima? Pichoqmi qo'lingda? Ha, hozir men bilan ketasan. Qayoqqa? Hozir ko'rsataman. Yur, bu uyda yashashing mumkin emas. Qo'rqma, men seni o'ldirmoqchi emasman. Bu pichoq shunchaki hech narsa qilmasliging uchun. Hech narsa qilmasligim uchun. Ha, ya'ni qochib ketma deyman-da. Qishloqda hamma uxlayapti. Ovozingni ham eshitishmaydi. Yur, davay. Xo'p, mayli. Lekin qochaman desang yoki biror qiliq qilsang, qara, suqib olaman pichoqni. Hoppa, yur bu yoqqa. Xo'p, mayli, boryapman. Mana bu yerga kir chiqani. Oh, jin ursin. Men senga ertalabki yangi uy qurib beraman. Ungacha esa shu yerda qolasan. Aqldan ozganmisan, ey житель? Nimalar deyapsan? Bo'ldi, shu yerdasan. Nima? Ana shu yerda kut men ertalabgacha. Hozir esa dam olaman. Seni o'rningda yotaman. Yotma meni o'rnimga. Jin ursin, ketib qoldi. Qayoqqa ketyapti ekan o'zi? Ha, meni uyimga, axir men 16 million so'mga sotib olgan uyga. Jin ursin, eshikni ham yopib qo'ydi. Qoyil. Mana uysiz qoldim va meni o'rmon o'rtasida, opa, bu yerda instrumentlar bor ekan-ku. Yomon emas. Men bir ish qilishim mumkin. Hozir bu yerdagi chala devorlarni buzib chiqib ketaman. Mana va mana bo'ldi. Qani endi житель yoniga boraylikchi. Nima qilyapti ekan? Uyimga kirib oldi. Narsalarni titklayotgan bo'lsa kerak. O'rnimga yotib olmoqchimidi? Hozir men uni o'zini meni o'rnimda bo'g'ib qo'yaman. Ya'ni o'rnimda yotib, u meni o'rnimda yotgan joyda men uni bo'g'ib qo'yaman. Ha, shunday. Tak, qani. Sekin hozir buni ochsam ovozi qattiq chiqadi. Sekin buni sindiramiz. Bilmasligi kerak. Qani. Xo'sh. Uxlayapti shekilli. Tak, qani. Hozir ochsam eshitilmasmikin, a? Mayli. Uxlab yotibdi, lekin ko'zlari ochiq, jin ursin. Haqiqatan ham noob. Tak, qani endi mana bu sandiqni astagina sindirishimiz kerak. Ochsak ovoz chiqadi. Sekin do'stlar, tak, yorug'lik bagini yo'q qilish kerak bo'ldi. Endi ketamiz. Oy, maktabga bordim. Jin ursin, tak, qulflaymiz. Kim edi bu? Uyg'onib qol. Hoy, sen qulflab qo'ydingmi? Och eshikni. Ochmayman. Jin ursin, hozir men politsiya chaqiraman. Hey, uxlashga qo'yasanlarmi yo'qmi? Nima qilyapsan, yigit? Men mana bu yerdagi ahmoq noob житель ni qamab qo'ydim. Qamab qo'yding. Ertalab axir eshikdagi, derazadagi to'siqlarni sindirayotgandingga qochib ketadi endi. Qochib ketadi? Ha. Qayoqqa? Men uni qamab qo'ydim. Ye, derazani sindirdimi? Вообще tomi ketgan ekan-ku, rostdan ham sindiribdi. Jin ursin. Житель, men seni eshitmayapman. Житель, eshitganim yo'q gapingni. Nima? Yozuv qo'yib qo'ydimi? Qanaqadir taxtacha qo'yib qo'ydi. Hozir borib ko'ramiz, qani nima yozdi ekan, lekin jin ursin, qorong'iga chiqqim kelmayapti. Qo'rqinchli, ha, mayli, nima bo'lsa ham boramiz. Qani menda vakil yo'q, lekin gulxanni ko'tarib yurishim mumkin va tak, nimadir yozuv qoldirganga o'xshaydi. Xo'sh, nima yozibdi? Pashol, yo'q, men bungacha bo'ldi. Endi men politsiya chaqiraman. Meni haqorat qildi do'stlar. Tak, qani hozir 911 terishimiz kerak va kutamiz. Qani qachon ko'tarar ekan, a? Ну, yo-mayo, ko'tara qolsangizchi. Allo, politsiya eshitadi. Allo, politsiya, men 13-qishloqdaman. Meni qanaqadir житель orqamdan yuribdi. Meni haqoratlayapti va o'rmonda ham qamab qo'ydi. Tushunarli, manzilingiz qayerda? Qishloqdami? Ha, 13-qishloqda, tog' tepasidagi uy desangiz bilishadi. Tog' tepasiga chiqilmasa kerak. Yo'q, tog'ning tepasida emas, u yerda tepalik bor. Ha, xo'p, tushundim, kuting. Aha, rahmat. Hozir yetib boramiz. Qoyil do'stlar, bo'ldi. Politsiya hozir keladi va житель adabini berishadi. Faqatgina o'rmonga qochib ketgani yomon bo'ldi-da. Ha, mayli, kelaversin. Politsiya ham kelsin. Men ham shu yerda tayyor turaman va ularni yo'q qilaman hammasini. Hoy, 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 sen politsiyaga qo'ng'iroq qildingmi? Kim seni kuzatyapti? Ha, shunchalik tez keldinglarmi? Ha, keldik. Mayli, yur men bilan. Qayoqqa? Merni yoniga. Seni xavfsizlikda ushlashimiz kerak. Xavfsizlikda? Ha. Qoyil, qoyil. Undan tashqari, anavi житель ni menga aytishdi. Men o'zim uni kutib olaman. Tushundingmi? Xo'p, sen chiqa ko'rma, shu yerga kir. Xo'p. Janob mer. Men shu yerda turaman. Xo'p, mayli, qoyil, do'stlar, politsiya keldi. Xo'sh, Men shu yerda qolsam bo'ladimi? Ha, albatta, uyga kirib bemalol dam olishing mumkin ertalabgacha. O'zimiz hal qilamiz. Katta rahmat sizlarga. O'zi shu noob hammani joniga tekkandi. Mana hozir endi yaxshilab ushlaymiz. Aha, ha, do'stlar, mana qishloqdagi sarguzashtlar aqldan ozishi mumkin. Nimalar bo'lib ketdi-ya bir kun ichida? Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, nima qilishni bilasizlar. Like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat.